Prezident Rahmon Tojikiston mustaqillik kuni arafasida bu kabi qarorga kelgan. Bunaqasi har ikki qo'shni davlat mustaqilligi tarixida kuzatilmagan. Tojikistonning yuksak mukofotlarga loyiq ko'rilganlar ro'yxatini O'zbekiston bosh vaziri boshlab bergan. Abdulla Arifovdan keyin navbat O'zbekiston tashqi ishlar vaziriga kelgan. Yuksak mukofot Andijon qirg'ini ortidan iste'foga ketib, o'tgan yil maslahatchilikka qaytarilgan Zokirjon Almatovga ham berilgan. Mirziyoyev hokimiyatga kelish ortidan o'z yana nomini oqlagan Ismoil Jo'rabekov ham orden olgan. Marhum prezident Karimov davrida suv-suvdan deyarli urush yoqasiga borib qolgan O'zbekiston va Tojikiston hozir strategik sheriklardir. Har ikki davlat prezidentlari e'tirofchi, bugun oralarida hal etilmagan deyarli biror bir muammo ham qolmagan.